Assalomu alaykum, hurmatli mijozlar, hurmatli real estate munoatda kuzatib borayotganlar. Hozir ko'rib turganingizdek bitta katta hovli 6 sotixli reklama asosida uy egalaridan reklama qilib bergani keldi. Bu hozir Toshkent viloyati Zangeta tumanida, lekin Sergeliga, Yangi hayotga o'tyapti. Hozirgi kunda ko'rayotganinglar bu yerda oldi tarafida bir qavatli uy va orqa tarafida ikki qavatli uy, 6 sotixli. Mana bu o'rta kirib kelaverish, keyin bu yerda spalnya bo'lyapti, bitta o'zini yonida sanuzyeli bilan. Va bu yoqda bo'lsa oshxona bo'lyapti, letniy oshxona bo'lyapti, yozgi oshxona. Ko'rib turganingizdek, uy to'liq bitgan, faqat shu fasadning ishlari qolgan. Добротный, katta. Keyin hozir men sizlarga yozgi oshxonani ko'rsatib o'tib ketaman. Bu yoqda mana kiraverishimizda bitta yozgi oshxona bo'lyapti va yonida shundoq o'tiradigan joyi, o'tirib ovqatlanib o'tiradigan joyi bo'lyapti bu yoqda. Ko'rishingiz mumkin. Juda chiroyli. Va bu uyimizning основной katta uyimizning ham o'zini oshxonasi bor. Hozir uni ham ko'rsatib o'tib ketaman to'liq. Bu yerda mana kiraverishi uyga bemalol 2-3 ta mashina sig'adi va ko'cha tarafiga ham zeleniy zonalar qilib chiroyli qilib qo'yilgan. Hozir uyni ichini ko'rsatib o'tib ketaman. Juda chiroyli, необычный планировка. Ikki tarafdan mana zinadan chiqiladi. Zinadan chiqqanimizda mana bu eshik oshxona, bu главный vxod va bu yerda zalga kiriladi, bitta zalga. Xo'p, hozir oshxonani ko'rsataman. Bu yoq bitta oshxona, lekin kuxonyalar qo'yilmagan, chunki uy egalari faqat o'sha ko'rsatgan birinchi oshxonani ishlatishgan. Bu zalni hozir keyin ko'rsataman. Hozir endi uyning ichiga kiramiz. Qani, bismillahirrohmanirrohim. Hammamizga nasib qilsin mana shunaqa uylar. Bu ko'rib turgan joylar bitta katta hol bo'lyapti. Hol balandligini ham ko'rasizlar o'zingizlar. Juda chiroyli, необычный. Noodatiy. Baribir qancha uy baland bo'lsa, shunchalik vidini ochadi. Katta hol bo'lyapti. Keyin bu uyimizning, hovlimizning bitta plus tarafi, ikki yoq tarafi ko'cha. Mana bunaqa eshik, temir eshik qilib qo'yilgan. Orqa mahallaga, mana yangi mahalla, orqa mahallani bitta ko'rsatib qo'ydim. Temir eshik, ko'rayotganingizdek temir eshikdan keyin mana bunaqa taxtali eshikli qilib, ikkita qavat eshik qilib qo'yilgan. Holimiz bu. Keyin holdan mana ko'rayotganingizdek yotoqxonaga kiriladi. Birinchi qavatda spalnya bu. Ko'rayotganingizdek bitta spalnya. Endi lustrasi qo'yilmagan, shunga sal освещенияsi yaxshi masro bo'lib turibdi. Bu yerda bu spalyaning o'zining ichida sanuzyeli bor. Sanuzyel ko'rsata olmaganimizning sababi bu xonadonda odam yashaydi, odam yashagani sababli ko'rsatilmadi. Holga qaytdik. Keyin bu yoqda ikkinchi qavatga chiqadigan joy ko'rib turganingizdek va bu yoqda bitta zal. Bitta zal bo'lyapti. O'sha boya ko'rsatgan eshigim, mana bu eshikdan zalga tashqaridan ham kirsa bo'ladi va ichkari tarafdan ham kirsa bo'ladi. Bu zalimiz. Bu ikki qavatli binoyimizning bitta zal bo'lyapti, bitta katta hol, keyin bitta spalnya va bitta oshxona bo'lyapti. Keyin bu yoqda bitta общий sanuzyel qoldirib ketilgan, o'zini umumanlik bilan. Va bu yoqda kotelniy bor. Kotelniy, ko'rishingiz mumkin. Bu kotelniyasi bo'lyapti. Endi ikkinchi qavatga chiqamiz.
ikkinchi qavatga chiqarish bu. Chiqqanimizda mana shunaqasiga aylanasiga balkonli ikkinchi qavatimiz bo'lyapti. Ko'rayotganingizdek. Keyin mana hol vidi vashe chiroyli. Gap yo'q. Ikkinchi qavatga chiqarish bu. Hop, ikkinchi qavatga chiqqanimizda sразу o'ng qo'limizda bitta spalni bo'lyapti mana. Ko'rib turganingizdek. Bitta spalni. Keyin bu yerda bitta kladovaya komnata bor. Kladovaya komnata. Garderobni qo'ysa bo'ladi bu yerda. Keyin bu yerda yana bitta spalni bo'lyapti. Bitta родительская spalni katta. Ko'rayotganingizdek, bu spalnyamizning o'zining ichida sanuzeli bor. Sanuzeli endi ko'rsatmayman, chunki bu hovlimizda odam yashaydi. Shu sababli spalnyamiz bo'lyapti. Keyin bu yerda bitta balkon bor. Kichkinagina balkon bor. Balkondan hozir hovlini vidini ko'rsataman bitta. Ko'rayotganingizdek, bir qavatli tarafi va bu hovlini vidi. Juda chiroyli bo'lib turibdi. Bu bitta balkon bo'ldi. Hop, endi keyingi xonaga o'tamiz. Keyingi xona ham bitta spalni bo'lyapti. Spalni yoki детская bolalar xonasi qo'ysa bo'ladi va bu spalnyani ham o'zini ichida sanuzeli bor. Ko'rayotganingizdek. Keyingi xonamiz bu xona yana bitta spalni yoki kimga qanaqa, misol uchun yana bitta zalmi, malay zalmi qilib qo'ysa bo'ladi yoki spalni qilib qo'ysa ham bo'ladi. Yana bitta spalni yoki kabinet xona. Bu xonamizning o'zini bitta garderobning xonasi bor. Agar spalni qilinsa, garderob qilib qo'ysa bo'ladi. Hovlimizning bitta vidi tepadan lustralar bilan juda chiroyli. Hammamizga nasib qilsin. Ikkinchi qavatimizda 4 ta xona bo'ldi. 4 ta xona, ikkita garderob xona, ikkita spalnida o'zini sanuzeli bo'ldi. Pastki xonalarimizni aytib o'tdik va tashqari tarafida ham birinchi qavatida ham bitta spalni, bitta oshxona, bitta hol bo'ldi. Bu uyimiz bizda reklama asosida bo'ldi. Iltimos adashtirmanglar. Reklama asosida qilib beradigan bo'lsak, u Toshkent shahar va Toshkent viloyati bo'ylab reklama qilib beramiz. Sotishga yordam beradigan bo'lsak, u faqat Mirzo Ulug'bek, Yunusobod va markazda yangi uylarni sotishga yordam beramiz. Shuni iltimos qilib qo'ygan bo'lardik. Adashtirmanglar. Reklama asosida bo'ldi. Uy egalarini yozib qo'yamiz. To'liq ma'lumotni uy egalaridan telefon qilib so'rab olasizlar. Hovlini hozir yana bitta videoni ko'rsatib o'tib ketaman. Hovli tarafi ko'rib turganingizdek bir qavatli oldi tarafida bino va ikki qavatli etek tarafida ikki yoq tarafi ko'cha, ikki yoq tarafi ko'chali. Keyin ko'rayotganingizdek ikkita zeleniy zonaga bo'lingan ikki yoq tarafi ko'chali uy. 6 sotiq to'liq bitgan, faqat shu fasadda ishlari qolgan. Juda chiroyli, hammamizga nasib qilsin. Real Estate Murod bu uy bizda reklama asosida bo'ldi. Hammaga rahmat, kuningiz xayrli va barokatli o'tsin.